O'zbekiston yoshlar ittifoqi, Navoiy viloyati kengashi hamda Navoiy viloyat teleradio kompaniyasi hamkorligida Business Time loyihasi namoyish etadi. Mazkur sahifamizda biz dunyo ahlini hayratga solgan va insoniyat havasini keltirgan iste'dod egalari hamda favqulodda omad sohiblari haqida hikoya qilamiz. Ilk qahramonimiz dunyodagi eng katta savdo maydoni, Amazon asoschisi va yer yuzining eng boy odami Jeff Bezos haqida. Haqiqatda ozod bo'lish uchun ozgina ahmoq bo'lish kerak deyishadi. Jeff Bezos buni o'z misolida isbotlab bergan. U Wall Street'da va New York'daki yetakchi fondlardan birida vitse-prezident bo'lib ishlagan. Uning o'z uyi hisobida bir necha yuz ming dollari bor edi. Hatto u baland bo'yli qora soch qizga ham uylangan. Boshliqlari hurmat qilgan va raqib kompaniyalar uni ishga chorlagan. Internet biznes bo'limida boshliq lavozimida ishlagan Bezos yo'q joydan paydo bo'lib, 10 minglab mijozlarga ega bo'lgan kompaniyalarni ko'rib, bilib yurardi. U buni o'z rahbari bilan muhokama qiladi va ular yaqin kelajakda mutlaq barcha narsa sotiladigan hamda har qanday tovarni to'g'ri xaridorning uyiga yetkazib beruvchi internet do'konlar paydo bo'ladi degan xulosaga keladi. Bezos buni qanchalik ko'p o'ylasa, ushbu g'oya unga shunchalik yoqavergan. Bu ishni men bajarmasam ham boshqa birortasi amalga oshiradi degan xulosaga kelgan Bezos kunlarning birida ishxonasidan bosh olib ketdi. Ishdan bo'shagan Jeff rafiqasi bilan Stilga ko'chib keldi va o'z sayti konsepsiyasi ustida ishlay boshladi. Jeff Bezosda har qanday mahsulotni sotishga mo'ljallangan do'konni ochish g'oyasi bo'lgan. Internet orqali yaxshi sotilishi lozim bo'lgan tovarlarni 20 ta guruhga bo'lib chiqdi va unga kompyuter dasturlari, filmlar, musiqalar, ofis anjomlari va boshqa mahsulotlar kirardi. Ammo birlamchi mahsulot sifatida kitoblar yaxshi sotilgan. Ular yengil va yetkazib berish oson. Axir uni kim sotib olayotganining ahamiyati yo'q. Buning ustiga internetdagi tanlov oddiy kitob do'koniga nisbatan ko'proq. Jeff yaxshiroq nom topish ilinjida Oxford lug'atini varaqlab chiqadi va Amazonka so'ziga duch keladi. Bu dunyodagi eng katta daryoning nomi. Amazon.com 1994 yilning noyabrida ro'yxatdan o'tkaziladi va tarmoqda 1995 yilda paydo bo'ladi. Amazonning ma'lumotlar bazasida milliondan ortiq kitoblar saqlangan. Stildagi omborida esa atigi 2000 dona kitoblar bor edi. Ular ham yaqin vaqt ichida mijozlarga yuborilishi lozim bo'lganlaridir. Keyinchalik buyurtmalar hajmi oshganidan so'ng xodimlar kunduzi kompyuterda buyurtmalarni ko'rib chiqib, kechasi bilan omborda mahsulotlarni firma qutilari joylashtirish bilan shug'ullanishgan. 2 oydan so'ng savdolar hajmi haftasiga 20 ming dollargacha o'sdi va Jeff muntazam ravishda yangi xodimlarni yollay boshladi. Uning ortidan birinchi sarmoyadorlar ham paydo bo'ldi. Ular sayt dizayni va serverlarini yaxshilashga 1 million dollar bergan. Bu esa Amazonning chiroyli ko'rinishiga olib kelib, resurslardan mahsulotlarning suratlari ham o'rin ola boshlagan. Shu tariqa loyiha muvaffaqiyatli chiqqani barchaga oydinlashdi. Kompaniya nafaqat kitoblar, balki DVD-ga yozilgan musiqalarni ham sota boshladi. Hozirda kompaniya global iqtisodiyotning muhim qismiga aylanib ulgurdi. Amerikada amalga oshiriladigan barcha onlayn xaridlarning 3dan 1 qismi Amazon.com hisobiga to'g'ri keladi. Kompaniyada 270 ming nafar ishchi faoliyat yuritadi. Bu Google xodimlaridan 4 barobar ko'p degani. Amazon.com eng mashhur saytlar orasida 7-chi o'rinda turadi. Korporatsiyaning yillik aylanma mablag'lari 107 milliard dollar, Google va Microsoft aylanma mablag'lari jamlanmasi ham ushbu summani tashkil qilmaydi. Kompaniyaning 304 milliondan ortiq faol foydalanuvchilari bor. Ular har oyda 120 milliondan ortiq xaridni amalga oshiradi. Ayni paytda Jeff Bezosning boyligi kompaniya aksiyalari narxining rekord darajada o'sishi fonida 6.4 milliard dollarga oshadi. Aniqroq aytganda, Bezosning boyligi bugunga kelib 138 milliard dollarga yetadi. Yaqinda Forbes jurnali dunyoning eng boy mashhur odamlar ro'yxatini chop etgan edi. Unga yer yuzasidagi 2095 nafar milliarder kiritildi. Ana shu ro'yxatda Jeff Bezos 113 milliard dollar boyligi bilan birinchi o'rinni egallab turadi. Bir ishni boshlashdan avval ilk qadam muhim ahamiyat kasb etadi. Uni shaxs bilan tashlay olgan kishi albatta yo'lda
tarixda ba'zida yiqilib qolsa-da, vaqt kelib o'zi ko'zlagan natijaga erisha oladi. Shu bois ilk odimni tashlashga aslo ikkilanish kerak emasligini ayni shunday insonlar misolida ko'rish mumkin.